Salom, BBC O'zbek xizmati yangiliklar ko'rsatuvini boshlaymiz. Men Luiza Iskandariy, bugungi mavzularimiz. Yamandagi urush vaziyatida qolgan bolalar taqdiri, 3 yillik mojaro ularning hayotlariga qanday ta'sir qilgani haqida maxsus lavha. Afg'oniston bo'ylab Navruz ayyomiga tayyorgarliklar, shaharlarga oro berilmoqda, xavfsizlik choralari kuchaytirilgan. Dinlardan da kuhna, 3000 yildan beri nishonlanadigan tabiatning uyg'onish marosimi Navruzga bir nazar. Yamandagi urush boshlanganiga 3 yil bo'ldi. Eron qo'llagan Husi jangarlari hozirda poytaxt Sana dohil mamlakatning aksar qismini nazorat qilmoqdalar. Ularga qarshi Saudi boshchiligidagi ittifoqchilar yordamida sobiq jamhur rais kuchlari kurashmoqdalar. Ularni esa Britaniya dohil g'arb davlatlari ham qo'llamoqda. BBC xabarnigori Luz de Set Marib shahridan lavha yuborgan. Biz Yamanga saudiyaliklar bilan birgalikda safar qildik. Ular bizni bolalik davridan mahrum qilingan bolalar yoniga olib bordilar. Bu bolalar erkaklar bilan birga jang jibhalarida jang qilishga majbur qilingan. Yamandagi bolalar hamma tomonlar, ayniqsa husiylar tomonidan urushda qo'llanilgan. Hoshim 13 yoshda bo'lganida uning eng yaqin do'sti ko'zi oldida otib o'ldirildi. Men shok bo'ldim. Boshqa o'q ota olmasdim. Qochmoqchi bo'ldim. Lekin bir husi meni ushlab oldi. U menga sen hech qayerga ketmaysan. Bu yerda o'lguncha urushasan. Bo'lmasa o'zim o'ldiraman deb aytishdi. Ushbu bolalar husiylar tomonidan boshqarilgan poytaxt San'oda yashaydilar. Ularning oilasi saudiyaliklar tomonidan uylari vayron etilganidan so'ng San'oda panoh olgan. Havo hujumlari eng ko'p talafotni bolalarga yetkazgan. 6 yoshli Lamis urush to'xtatilishini xohlaydi. Shoh Salmon uyimizni vayron qildi. Men urush to'xtatilishini va uyimiz amin bo'lishini istayman. Hukumat kuchlari qo'lda qolgan Ma'ribga qaytamiz. Bu odamlar hamisha mojaro yaralari bilan yashashda majbur va ko'p holatlarda eng katta yo'qotish bolalardir. 11 yoshli Abdullo moyni o'yinchoq deb o'ylagan. Men topgan narsamni ochishga harakat qildim. Ochilmaganda zo'r bilan ochmoqchi bo'ldim. U portlab ketdi. Qo'lim uzilib ketdi. Boshim, oyog'im ham yaralandi. Men endi yoza olmayman. Yaman mojarosi barcha odamlarga o'z ta'sirini ko'rsatgan. Bu yerda ulg'ayotgan bolalar urushdan boshqa hech narsani bilmaydilar. Yamandan Liz Duset maxsus lavhasi edi. Siz BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz, kunning boshqa xabarlari. Londondagi Rossiya elchixonasiga ko'p kishilik motor va yuk motorlari kelayotgani kuzatilgan. Bugun 23 Rossiya diplomatiga Londonni tark etish uchun berilgan muddat tugaydi. Sobiq Rossiya josusi va uning qizini zaharlash amali ortida Moskva turgani haqidagi ayblovlardan so'ng ulardan mamlakatni tark etishlari talab qilingan. Chin jamhur raisi Xi Jinping Milliy xalq kongressi yillik anjumani nihoyasidagi millatchilik ruhida nutq so'zlab, mamlakatni bo'lib yubormoqchi bo'lgan kuchlar haqida ogohlantirdi. Bu yilgi kongressning ahamiyati o'zgacha deyilmoqda, chunki Xi Jinpingga umrbod rahbariyatda qolish huquqi berilgan. Olimlarga ko'ra, avval taxmin qilingandan ko'ra ko'proq Atlantik muzligi qismlari ajrab chiqib, Ummonda suzib yuribdi. Ularning aytishlaricha, iliq va tuzli suvlar muzlik ostiga kirib, butun muzlikni eritib yuborish xavfi kuchaygan. Bu esa o'z navbatida dengiz sathining ko'tarilishiga olib kelishi mumkin. Navruz bayrami arafasida Afg'oniston bo'ylab xavfsizlik choralari kuchaytirilgan. Qo'shimcha nazorat nuqtalari tashkil etilib, askarlar joylashtirilgan. Ayni vaqtda Kobul valisi shaharga oro berish amallarini e'lon qildi. Mozori Sharifda tantanalarga qanday tayyorgarlik ko'rmoqdalar? Hayot Shayvon lavhasi. Navruz va Yangi yil kirib kelar ekan, Mozori Sharifda bo'yash, yo'llarni tozalash, ta'mirlash va ko'rkamlashtirish ishlari boshlangan. Xavfsizlik choralari ko'rilgan, shahar darvozalarida tintov qilish ishlari boshlangan. Ammo bu yil o'tgan yillarga qaraganda bayramga qiziqish va atrof hududlardan keladigan odamlarning huzuri oz ko'rinadi.
هر یک شپایت آدم لردن تولدیگن اوتالر دیگن اکثر اتاق لره بوش میمانه شو وقت که راستو به تاله هم خاله اونچه میمانم یا اونچه او روز خاله بتو دیگن راست اشان لگم اونم بقیه نمو بسیم برای پیلن اتاق لگم اونده بر مسیح ده اول کده برکی اوچه لگل که اتاق تولید و کاروار آلا توش بلک ده کابل و باشقه ولایتلردن مزار شریف که قطنیتگان مسافر تشوچه موترلر ایگلره هم oldingi yillardek bu yil Navro'z uchun mushtari ko'p emas deydi. Navro'z uchun to'g'ri xo'p biz agar har mutarozdan masalan 50 nafar musofir olib keladi, agar muqoyisa qilsak bitta yo ikkita yo uchtasa Navro'z uchun shoyat kelsa. Ammo qiritda degansa u yo uylari bor yo ishlari bor buning uchun keladi. Navro'z uchun uncha daqiqa qayta olmaymanki 50% mardum Navro'z uchun kelsa. چون اگر مردم بنو فکر قلاده اگر بزن ایشوز جور بولسا شو یوز یم بولسا ایشوز جور بولسا شد نوروز بر تعداد آدملر ایسه مزار شرفته نوروزده خفصلی یا مولانشیدن تشوشده که ایل ارگره میمان کلرد 10 نفر یا 15 نفر فاملی 20 نفر کلرده بیل ایش نی تلفون بار نی میمان بار مردم نی کار خراب که میده اما شهر نوروز عرفاسده گاجم آدملر ینگیل اوچون خرد قلش مخته لیکن نوروز و یانگی یل بایرامیدان بی‌خبر اویلالر هم کوب. فاریافتن اوریشلر تفایلی آواره بولگان گلبیبی کمبغانلیق و جویسیزلیق نوروزنی خیالیمدن قاچیرگان دیدی. منگان دیدم من مردم کولا اولاتیپتی، مردم دیاغا چابلا اولاتیپتی، منا بو کیپ کلاتیپتی، منگا قان اولیپ بیرگانیز دیدی. من اوزوم مردم کویناسین کیسه من بیلگه قیدان اولیپ بیری. یوقتی منا بوتین دسایز یوق، چوب دسایز یوق، بیزلرنی شو برون توس من همسیلرم شکر هر قیسی بر پلاسی ملاسی یعنی بر لیلن پایلن برونو منو تایلید بزا شون علو قلامز چو قلامز خلاص مزار شریفتن خیات شایبان لفخسیده بحور بایرام نوروز 3000 یلیگ تاریخ کیگه قدمدن آدملر قیاش و آی حرکتلرن سنچکوفلیگ بلند کزاتب طبیعتی که چیادگن اوزگرشلرنین موحیتن انگلشکی حرکت قلگنلر شو طریقه کن بلند تون ازنلیگی تین کلگن وقتنی نشانلی باشلگنلر میلادلر یلدر که هم حیات و هم یاروغلیگ منبعی یه روزره نرسا چده قریب 8000 یل مقدم آچلیک قلب و او دولانلر یب کن کروچه آدمزاد دقانگی ایلنر کن ایلک تمددلر پیدا بولده انسانلر قیاشگی زغنش کن و اوندن قرقش کن قیاشنین فصللر و انسان حیاتگی تاثر انلشلر کن اونین حرکیت یقندن کزدلگن اجدادلرمز هر بحارده تکرار بولدگی حالتین اهمیتنه ارگنش کن هر بحار این بر وقته قیاش اکواتر نکیسه بودب تون بلند کن تین کلده. شونده قارلر اریده. دریالر قیت موج اراده. اطراف یشلیکلر گه برکنده و طبیعت اویغنده. انسانلر بحارنین کلشن زمستان و سدن غلبه رمز سفتدن نشان لشکن. زراعت چلیک قیاش و آینین حرکتلر گه قرب یولگه سالنگن. بحاری تین کنلیک دخان چلیک گیر حیدشن باش لشکه اشاره دب کرلگن. 4000 یل آلدن، ایلک دخانلر یر خیدشکن و ایگتلر گی ارو قدگنلر، بو عادت همان سخلنب قالگن. بخار ساخنچه ارف عادتلر ده ایفاده تابکن. سو حیات من بایی صفته ده کرلگن. یشل میسلت بختیارلیگ و ینگلنش رمز بولگن. آلو قوار یخشری و پاکلنشن ایفاده لگن. بخار کلشنه تن تنه قلش گفلب خلقلر مدنیت بر قسمه گی ایلنگن. وقت اوتب قدیم مجوسیلر بایرامه افسانالر و دینی اقیدالر بلن بایتلگن. بحار ینگی یل همان بارلقنین قیت اوغانش اولاراق نشانلنده. و کورساتومز نهایسته سپورت ینگلیگه. کریکت بویچه جهان کپ سرلش بیلشولارده افغانستان جماعه زیمبابوه ده عرب امریکلر روستدن غلب قازانش که موفق بولده. عرب امریکلر 177 مراتبه یگرگندن سون افغان جماعه 178 مراتبه یگرش که موفق بولشکن. Yangiliklarimiz bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi ko'rsatuvimizga qadar xayr, omon bo'linglar.